Assalamualaikum, hama kira. Inchon shahridagi Inchon aeroportiga yaqin. Ana bu yerda orolchasiga ketyapmiz. U yerda juda ham kichkina orolcha. Hozir u yerga baliq ovlash uchun ketyapmiz. Qanaqa baliqlar tutamiz yoki tuta olmaymizmi hali ko'ramiz. Narsalar bilan bu bizni stoyankamiz 8-ta dom uchun maxsus stoyanka va ikkinchi etaji yerto'ladagi ikkinchi etaji tevamizda ham bitta etajda shunaqa stoyanka bor. Bu yerda stoyanka ikkita etajda joylashgan. Bu yer o'zi ham katta stoyanka. Hozir biz ketyapmiz, mashinaga o'tirib oldik. Hozir yo'llarni, ya'ni Inchon ko'prigini sizlarga videoda ko'rsatishga harakat qilaman. Endi esa ketdik. Bu yer bizni domlarimiz, mana bu yer maktab. Bu esa bizni domimiz. Ro'paramizda xuddi bizni domimizga o'xshagan domlar. Hozir biz Inchon shahridagi eng uzun ko'prikka kirib keldik. 10 km. 18 km'lik yo'l ekan. Ko'rsatishga harakat qilaman, albatta ko'rinsa. Mana ko'prikni yuqori qismiga hozir biz chiqib ketyapmiz. Katta kemalar bo'sh ekan, ichlari shunchaki turibdi xolos. Albatta 5 ta kema bor ekan, shunaqa katta kemadan. Xalqaro boshqa davlatlarga shu kemalarda konteynerlarda yuklar jo'natadi va mashinalar jo'natiladi. Xuddi shunaqa. Mana ko'prikka ostidan o'tyapmiz. O'zgartiramiz.
yaqin. Yana bitta orolchasi bor, yaqin. Ko'prikcha bor, piyoda o'tiladi. Avval kelgandim bir marta. Mana yetib keldik bu yerda. Yotib qolish uchun hotellar, kichkina hotelchalar bor, pensionlar, ya'ni bu yerda ovqat hotellarida ovqat pishirib yeyish mumkin. Mana yetib keldik. Tevasi gostinsa, pastida do'koncha bor ekan. Gullar juda ham ko'p ekan. Karislar juda ham gullar yaxshi ko'rishadi. Ko'p karislar. Bu yerdan biz suv olmoqchimiz. Har xil gullar bor ekan. Biz hozir ovqat qo'yyapmiz. Qarilar, oyoqlari juda ham ko'pdi. Judayam qo'rqinchli chuvalchanglarini. Mana. Mana bunaqa bo'ladi. Dengiz chidami. Dengiz baliq ovlaganda shunaqadan ovlanar ekan. Biz chuvalchangni ovlaymiz-ku. Chuvalchanglar tabir boshqachada. Qo'rqinchli emas. Hamma ushab ko'ra oladi. Bu yerda men juda ham qo'rqaman uni ushab ko'rishga. Qarilar, orollar juda ham ko'p. Orol yonida rosa ham katta kema ketyapti. Rosa ham katta konteyner yuklanadigan kema ekan, lekin bo'mboshlik uchun past ko'rinyapti. U tomonda ham yana biri ketyapti. Juda qiziqarli. Aha, albatta juda ham qiziqarli. Quyoshda qolmaslik uchun zontik ham olib kelganman. Zontikda ham qilib o'tiraman endi. Mana birinchi qarmog'imizni suvga tashlaymiz hozir. Juda ham uzoq qatishdi. Hozir ramyon pishirmoqchimiz. Mana suv quydim, gaz yonyapti. Bitta qaynab chiqsa pishiramiz. Bu yerda nima olib kelganman? Dadam. Tuxum. Tuxumni hozir ramyon ustiga chaqib yuboramiz. Rosa ham mazali bo'lib pishadi keyin. Qiziqarli. Biz hozir bitta ham baliq tutmadik. Baliqlar qorni ochmabdi, lekin bizni qornimiz ochib ketdi. Shuning uchun hozir biz ozgina bu yerda ovqatlanib olamiz. Kartoshka qilib kelgandim. Bu tayyor kartoshka. Tayyor kartoshka sotib olasiz, yoqqa qo'g'irasiz bo'ldi. Uyga borsam biror kun Koreyada qanaqa bo'lishini ko'rsataman. Rosa ham arzon bo'ladi, ham mazali bo'ladi. Bu koreyski nok. Koreyadagi noklar shunaqa bo'ladi, ko'rdi. Koreyada o'zimizni kichkina noklarimizdan topish juda ham qiyin. Yozda erta bahor bir ko'rgandim, adashmasam.
계란, 계란 줬어요. 이거? 네, 안에 있어. 여기가 여기다 해요. 또 하나. 두 개? 네, 두 개. 또 여기 두 개라면 아, 있어. 아니야. 이때 어떤 비셔던? 이때 돈 차가세? 뭐야? 칼람프를 로스 곱대. 돈 차가세? 칼람프를 살. 캠아야 아드민 피크림차. 가볼 비어다. 아시가 코로나다. 됐어. 풀 스톱해요. 여기 뭐시다 가가마게. 마나로스야 마자리 볼다. 사트 11-да келганбыз. 3:30-дан өтіпті. Жанымдағы шеріктерім халы балық тұтқанын көрмедім. Ағдем рос адам көп. Лекин келганымда ертелеп биттасы битта балық тұтқанын көрдім, биттасы ikkita балық көтеріп өтіп кететінін көрдім. Хазір ағда тұрған кемелер хам балық тұтышыпты, кеманы четі одамлар. Балық жоқ. Қызыға. Қалы тұтмадик балық. Үт тарафтан рос одамлар көп. Тевалларда ям тұрды, мана қармалы. Bu çekkesi de yam türüp de, o tarafta yam rızı kopçilik tutu yaptıyken. Ve bana bu tarafta koprik tagları da odamla bor, yolda yam balık tutuşu yaptı. Bu tarafımızda yam nar yolla da bor, önce kurma yaptı. Çünkü hazır bana bu çay kralik iken, o taraf önce görüngeni yok. Oti kaca. Hana çabaya da yo. Hani kogi bu çabaya. Ori yonga mandırıyo. Yöpeso. Biz balık tutulmadık indi. Bu orolda aylanarkenmiz. Dokumu tabaya. Azgine tankigin. Cüdeyem çiroyli joydan. Video kılışke hareket kılaman. Uzum kurma genman. Lekin şu kinoda kur genman. Rostan çiroyli joyedi. Shu joyga borishga harakat qilamiz hozir. Kema kelyapti. Biz baliq tutolmadik. Endi aylanamiz. Shu orolda aylanib chiqamiz. Bu yerda meni qarmog'im. Mana bu safar biz ham bu yerga keldik. O'tgan safar bu ana u yerda balq olmagandik. Bu yerda tutolmagandik, chunki shuning uchun bugun bu yerga keldik. Hozircha 5 ta balq
tutdik. 5 ta baliqdan bitta katta baliq tutdim. Yeb bo'lmaydigan baliq ekan. Va kichkina-kichkina 4 ta baliq tutdik. Ularni qaytib dengizga qo'yib yubordik. Bu yerda rosa mashina ko'p ekan. Orqalarda ham bor. U tarafda ham bor ekan. Mashinalar va bu yerda avtobus turibdi. Hayron qoldim. Bu yo'llarda bu avtobus qanday keldi? Chunki yo'llar rosa kichkina ekan. Tevalar juda ham xavfli. Daraxtlar juda ham ko'p. Oho! Tevagacha mashina ekan. Odamlar rosa ko'p kelgan. Bu yerda do'konlar bor ekan, har xil narsalar sotadigan. Bu yer chiroyli emas. Pizzalar bor ekan. Yo'q. 천국의 계단. 칼잡이 오수정 여기 영화 있어요. 하셋 코스타만 비어다 가나가 키노 올린간 따담 마나 키노는 하마스 토마샤기간 오즈베키스탄다 슈 키노는 마나 슈 오롤차다 비디오가 올린간 마나 코르트르간이라데 Eng mashhur kino O'zbekistonda hamma ko'rgan deyarli. Bu orolda 5 ta kinoni shu yerda suratga olishgan ekan. Shunday deb aytdilar. Bu boshqa kino ekan. Bu ham boshqa kino. Bu yana bir boshqa kino. Bunisini ham yana bir boshqa kino deb aytdi. Bu orolni xaritasi. Hozir bu yerni aylanib chiqamiz. Ayho, issoya. Bu yerda mana bu raqamlar bilan qo'yibdi. Qayta nimalar borligini. Mana bu toshlar bor ekan, juda ham chiroyli toshlar va bu qizil bilan belgilangan uzun ko'prik ekan, piyoda yurish uchun ko'prik va bu yerda har bir sonda qaysi toshlarni ko'rishni yozib chiqibdi. Juda ham qiziqarli va bu yerda plyaj bor ekan. Men buni tevasiga chiqib, osilib tushish mumkin ekan, arqon bor ekan. Men ham rosa chiqqim kelyapti, hozir ko'ramiz. Bu yerda konsertlar uchun sahna bor ekan. Juda ham odamlar ko'p. Hozir. Ular shundan yo'qdan, Ana, ko'ryapsizmi? Odam ketdi. Chiqyapti. Men ham shunga chiqqim keldi. Mana qiziqarli ya. Ne tayo. Ot. Thank you.
Okay. Stem kızkade. Hazır ben şu tepeden uçup kalmaktım. Stem kızkade gosip gerek. Mana chiqib ketyapman. Zina temirdan. TV-ga chiqib, bayana video olaman hozir. Hozir mana bu yerda ko'prik turibdi. Buni uchib olib, shu ko'prikka bormoqchiman. Xudo xolasa. Zinadan chiqish rosa qiyin ekan. Bular yozda cho'milishga kelganda kiyim almashtirish uchun bo'lsa kerak. Xonalarni menimcha olish mumkin. Juda ham qiziqarli. Bu yerga kelib tusharkan, hamma narsani topshirib va yana bu yerda mashina keladi dedi, ozgina kutib turing dedi. Bu yer mana mashinani izlab turibdi. Unchalik uzoq emas, shuning uchun men piyoda ketmoqchiman. Kenchan aya, kutib turing, mashinada ketasiz deyapti. Chiqsa yo'q. Men piyoda boraman deb aytdim. Chunki unaqa mashinalarga ko'pchilik minadi. Har xil odamlar minadi. Hozir viruslar ko'p bo'lgan payt. Shuning uchun piyoda ketaman deb aytdim. Bu yerda yuzni qo'yib rasmga tushish mumkin ekan. Mana qarasim qo'yib qo'yibdi. Biz shu yerda rasm tushmoqchimiz, lekin bizni rasmga olib qo'yadigan odam o'zi yo'q. Mana Esiliyada bo'lsa, mana shu uyda olingan. Mana bu yerdagi kinolar. Mana shu uy. Mana shu uy. Mana bu yer. Hozir bu yerni oldin to'sib qo'ygan ekan. Hozir men bunaqa qilib bu taraf mana sohil. Mana sizlar, rasmlarni yopishtirib tashlagan ekan bu uyga. Hamma yo'g'iga rasm qilib. Mana oldi oynagiga
hozir mana shu rasmni oynaga yopishtirgan ekan. Oynagiga yopishtiribdi. Ko'rib turganingizda mana o'rtasida oynak turibdi. Bu yerda esa mana bunday uzoqdan xuddi shunaqa ko'rinishda ko'rinadi. O'ta katta uy emas, bu yer kichkina uy. Mana mana hozir mana bu yerga rushotka qilgan ekan, lekin uy xuddi shunaqa holda turibdi. Mana bu uy ham hozir bu kinoni oldida olingan uy diyonada joylashgan ekan. Bu yerda ham kino olingan deb aytayapti. Bu kinoni men ko'rmaganman. Bu yerda chunki rosa ham ko'p kinolar olingan ekan. Mana ko'rganingizdek, mana bunaqa ko'rinishda uy ekan. Kraskalari ko'chib ketibdi, sariq rangli kraskalari. Ana, mana bu kino olingan ekan. Mana bu uy. Bu yerga ham suv kelar ekan oz miqdorda. Mana bu zinaga bora olmadik. Kun kechi bo'layotgani uchun hozir bu yo'l berk ekan. Ozgina ko'prikdan yurdik va u yog'iga o'ta olmadik. Va shunday qilib uyga qaytyapmiz. Kun kechi bo'lib qoldi. Uyimizgacha 1 soatga yaqin yo'l, chunki biz yana ancha ichkariga kirib keldik. Mana kun botyapti.